ketdi. Mayli endi. Sen! Sen aybdorsan hammasi. Dadasi. Seni deb bo'ldi. Seni deb bo'ldi. O'zib, o'zibasin bo'ldi qilsang-chi. Bu nima qilgan ish? Bo'ldi. Kyotr. Jinni. Tavba qildim. Qo'rqib ketdim. Tavba qildim. Erkak kishi ham shuni ko'radimi? Okay. Qo'ysangchi. Ayol kishi-ku, nima qilasiz? Shu ham ayolmi? Nima yetishmaydi bunga? Yarim kechasi keladi, soat 2 da keladi. Okay, nima yetishmaydi bunga? Men tushunmayman. Hamma narsasini badastir tayyorlab qo'ygan bo'lsa, hamma narsasi yetib ortsa, nima yetishmaydi? Okay, kelganda 2-3 bo'lib ketadi. Yo'q, har kuni biz bilan. Men Nargizani yaxshi bilaman. Sal qolsa hozir bolam bor-u, bir nima bo'lib qolishi mumkin edi. Okay, qo'ying, yaxshi niyat qiling. O'g'aychi, barbirchi, o'g'ayligini qilar ekan, to'g'risi. O'g'ay, o'g'ay ekan barbir. Unaqa demang, okay. Yo'q, onalik qilmasa ekan barbir. Har kuni bolam, bolam deydi. Har kuni biz bilan. Kech keladi, to'g'ri. Uni ham to'g'ri tushuning. Mana shunaqa hammani tashlab ketmayman, ishni oxirgacha yetkazaman deb biz bilan yuribdi. Yo, o'zingiz o'ylang, 2 gacha ham yuradimi? Xo'p, biz bilan-ku, aka. Bizga ishonasiz-u, to'g'rimi? To'g'ri yurgan bo'lsa. A shundada gap, har kuni soat 2-3. Aka, biz bilan-ku aytyapman-u sizga. Aytganimdek, biz bilan oxirgacha boring deb yuribdi. Hammasi tugagandan keyin uyda o'tiraman deyapti. Necha marta va'da berdi? Necha marta va'da berdi, bilasanmi? Bo'ldi, aka. Bo'ldi, o'tiradi deyapman-u. Sal qolsa bolamdan ajralaydi dedim. Yo'q, hech narsa qilmadi-ku, aka, xudoga shukr. Tuzalib ketadi, xudo xolisi. Boshingiz millat yebdi. Aka, sizga men o'zim so'z beraman. Shu ishni tugatib olaylik, Nargiz uyda o'tiradi. San'at o'zi shunaqa narsa-da. Bitta kirgandan keyin chiqish qiyin, aka. Assalomu alaykum, xola. Bo'ldi, yaxshi. Assalom. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha. Assalomu alaykum, opa. Vaalaykum assalom. Assalomu alaykum, xola. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Yaxshi kelib oldingizmi? Tuzumisiz? Rahmat. Charchadingizmi, opa? Oy, gapirma, rosa charchadim. Qorningiz ham ochgandir? Ovqat suzingmi? Ha, suz. Qornimiz rosa ham ochdi. Xo'p. Qizim, qo'lingizni yuvingchi. Qani tez. Daftarlaringizni xonaga olib kirib qo'ying. Qani o'zimmi asallam meni. Polvonim, polvongina meni. Barakalla. O'zim o'g'lim. Toychog'im meni. Erka toyim. Voy, uyg'ondimi? Ke, o'zim. O'zimni bolammi? Uxlataman. Bo'ldi. Jahongir aka. Atayin Zaynabni asabiga tegyapsizmi? Bolani nima qilardingiz uyg'otib? Menga bering. Ko'p gapirmaman. Bo'ldi. Uxlayotgan bolani uyg'otdingiz. Jonim bolam, bo'ldi, yig'lamagin. Bo'ldi. Ovqatlanamiz. Kelinglar, o'tiringlar. Voy, xudoyim. Voy, bu shirin ovqat bo'lganga o'xshaydi. Mana. Qani turing o'rningizdan qizim. Sochingizni tez yig'ib keling-chi. Ovqat yeyotganda soch yoyilmaydi. Hop. Opa, xuddi buvimga o'xshaysiz. Nega unaqa deysan? Esizdami? Buvam bizga
sochimizni yig'dirmasdan, ovqatga o'tkazdirmasdilar. Buvim bir olam edilar. Juda ham yaxshi inson edilar. Joylari jannatdan bo'lsin. Ha, aytganingiz kelsin. Oling choydan. Lekin buvimga siz o'xshadingiz. Lekin ikkalamiz bir xil tarbiya olgan bo'lsak ham, siz boshqachasiz. Afsuski, men buvimga o'xshamadim. Ma, ol choyni ich qizim. Hop. Menga qara, sen mendan ham yaxshisan. Men sizga o'xshamadim. Ovqat yemislamsizlar? Bolalaring ovqat yedimi? Biz yegandik boya. Ovqatingizni tez-tez iching qizim, xo'p? Xo'p. Uzal qizim o'zimmi? Xolasi ko'rdingizmi chiroyli bo'lib ketganini? Sochlarini yig'sa? Chiroyli-a? Men asal qizimmi? Go'zal qizimmi? Ovqat yeysin. Xo'p. Olinglar. Assalomu alaykum opa. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum ayja. Opam qanilar? Keladilarmi? Keladi. Nega uxlamading? Uyqum kelmadi, sizni kutib o'tirdim. Bor, chop, xonangga kirib pijamani kiygin. Hozir kiraman. Bor. Xo'p. Ki, yaxshimisan? Bola yaxshimi? Bilmayman. İloyim yaxshi bo'lib qolsin. Menimcha yasha olmayman. Nimaga yasha olmaysan? Chidab bo'lmaydi. Hech qachon qo'l ko'tarmagan erim bo'g'ib ketdi. Ering uradigan yigit emasdi-ku? Ayollarga qo'l ko'tarmasdi. Bilmayman. Ayb mendamish. To'g'ri, senda uyda o'tirish kerak edi. Nimang yetishmayapti, hamma yo'g'ing bor bo'lsa, uyini qara. Yeganing oldingda, yemaganing ortingda. Opa, endi siz qoluvdingiz. Ko'ryapsiz-ku,
Munisa'ni chiqisha olmadim. O'zimni chalg'itdi deb ishga tushdim. Boshida o'ylash kerak edi. Bolani tilini topishni o'ylash kerak edi. Harakat qilish kerak edi. Opa, qancha harakat qildim, baribir bo'lmayapti. Yana men aybdorman. Sen aybdorsan. Hamma narsaga sen aybdorsan. Hamma narsaga ayol kishi aybdor bo'ladi. Bo'pti. Ovqat qilib qo'yganman. Tur, kiyimingni almashtir. Ovqatlanasan. Tur. Ering keladimi, Nargis? Yo'q, kasalxonada qoldilar. Ertaga men boraman. Nega kiyinmadi? Keyin kiyintirib qo'yaman. Ertaga ovqat qilib olib borgin. Xo'p. Bo'la qoltis. Opa, qizim meni ko'rishni umuman xohlamadi. Shuning uchun erim qoldi bugun. Ertalab boraman, opa. Ha, yaxshi. Og'ziga yoqadigan ovqat qilib borgin. Xo'p. Nega uxlamading? Oyi, opam qanilar? Ertalab keladi. Qizim, uxlaymiz-a? Ha. Bo'pti. Hilola? Hilola? Qayerga ketdi endi bu qiz? Hilol? Oy. Bularni nas qayerga ketdi ya? Oy. Opa, meni kechiring. Boshqa yo'lim qolmadi. Bolalarimning kelajagi uchun harakat qilmasam bo'lmasdi. Sizga aytmoqchi bo'ldim, lekin meni yo'ldan qaytarishingizdan qo'rqdim, ayta olmadim. Men Istanbulga ishlashga ketdim. Bolalarimni sizdan boshqa hech kimga ishonmayman. Iltimos, meni kechiring. Ishlab pul topib kelaman. Keyin biznes boshlayman. Iltimos, kechiring opa. Topib kelgan pullarim bilan o'zimni oyoqqa qo'yaman. Bolalarim menga o'xshab muhtojlikda yashashini xohlamayman. Erimning ahvolini bilasiz. Endi hech kimga qaram bo'lmayman. Yana bir narsa. Yillar davomida meni qiynab kelayotgan xotiralar uchun vijdonim oldida sizdan kechirim so'rayman. 2-3 marotaba shayton yo'ldan urib, sizni tillalaringizni o'g'irlagan edim. To'g'ri, bu o'g'irlik katta gunoh. Lekin bu ishni nima uchun qilganimni o'zim ham bilmayman. Hamma-hammasi uchun kechiring. Yetimlik meni mehrga zor qildi. Muhtojlik esa ko'zlarimni ko'r qildi. Hammasi uchun kechiring. Bolalarim sizga omonat. Qani berchi? Alo. Sarvar aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom.
Bezovta qilmadim mı? Yo yo yo. Sarvar aka, menga 2 kunga ruxsat bera olasizmi? Boshqa narsa olib turinglar. Yo, sensiz ola olmaymiz, Maryam. Hammasi tayyor. 2 kunlik syomka shuncha odamni yig'ib qo'ydim-ku men. Oy, meni jiyanim 2ta bolasini uyimga tashab Turkiyaga ketib qopti. Hozir bolalarni qayerga tashlab ketishni bilmayapman. Shuni hal qilishim kerak. Bo'ldi, sen Tailand turur, men odam topaman hozir. Xo'p. Bo'pti, xo'p. Xo'p, xo'p. Oyi? Ha? Ha, bola. Anu, Xadicha opani 2 kunga bo'shatib turing, menga. Nima qilasiz? Maryam uyiga tashab turing, bolalarga qarab tursinlar. Mayli, mayli. Xo'p, xo'p, xo'p. Mayli, men bir telefon qilib gaplashaychi. Ha, aytib qo'ysangiz, men olib ketaman hozir. Xo'p, xo'p. Nede jami zaparka boring? Zaparka boring kelyapti. 3 kundan keyin boramiz, xo'p? Xo'p. Voy. Iya. Oying qani seni? Ke. Oppala. Chikala chikala chikala. Chikala. Voy, hidlaringdan. Voy. Voy, Zaynab. Sizga og'ir ko'tarish mumkin emas, menga bering. Yig'la, yig'layotdi. O'g'lim. Bo'ldi. Mayli. Assalomu alaykum. Yaxshimisan? Shahlo keyin. Tog'da aylanib kelamiz. Mayli, hozir. Bo'la qol. Tezroq keyin. Xo'p. Ochozing qizim. Barakalla. Ke. Yo'q, bo'ldi, yemayman. Ozgina ich. Yo'q. Sizni chaqirishyapti. Hozir. Hoz kelaman qizim, xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Munisa tuzumi? Ancha yaxshi. Kirib ko'rib chiqsam bo'ladimi? Yo'q. Seni ko'rgisi kelmayapti. Nima dedi o'zi? Nega unaqa qildi? Sen aybdorsan. Sen. Dugonasining onasi qo'shni gapiribdi. Seni buzuq ayol degan. Kechasi kelasan soat 2da, 3da, har xil taksida. Mayli, men senga ishonaman, tushunaman. Lekin odamlarning og'ziga elak tuta olmaysan-ku? Hammasiga bitta-bitta tushuntirib bera olmaysan-ku ularni? Ularga qanaqa isbotlaysan? Maktabda hamma buzuqini qizi deb yuribdi. Butun maktabda onasi buzuq ayol deb gap tarqab ketgan. O'shanga chidolmasdan o'zini tashlagan o'shatga. Shunga chidolmagan bechora bola. Meni kechiring. Boshqa ishlamayman. Qadam bosib uydan chiqmayman. Men senga nechta marta aytdim? Yig'ishtirgan ishingni. Nima va'da beruvding? Bolamni ko'zidan bir tomchi yosh to'ktirmayman deding. Mana ahvol. Bo'pti. Singlisi yaxshimi? Yaxshimi o'zi? Qarab turibsanmi? Ovqat olib keluvdim. Ovqat o'tarmadi hozir. Munisa u bu narsa yedimi? Oyim sho'rva berib yubordilar, o'shani azgina ichgandek bo'ldi. Endi bora qo'yiga. Mana. Nima bu?
Issiqqina tovuq sho'rva olib keldim. Uyga bora qolaman. Uy tinchmi? Mayli. Kim? Assalomu alaykum. Maryam, yaxshimisiz? Ha, rahmat. Sarvarjon chiqarib yubordi. Ha, yo'q, keling, keling, kiring. Sizni kutayotgandik. Ha, kutirib qo'ymadimmi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Voy asalli qizlar. Keling, kiring. Kiring, kiring. Hozir. Voy asal qizlaringiz, bir ham chiroyli bular. Keling, o'tiring. Kepsiz. Voy, qizlaringiz muncha mo'min qobil. Yo'q, chiroyligini chi bularni? Kim ko'rasiz bularni? Voy. Yaxshi kelibdingizmi? Yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Sarvar aka tushuntirdilarmi? Ha, hammasini Sarvarjon tushuntirdilar. Xavotir olmang, bemalol ishga borib kelavering. Ovqatlarni qilib qo'yganman. Agar to'polon qilishsa, menga telefon qilsa qizim, gaplashib o'zim joyiga keltirib qo'yaman bularni. Xo'p, xo'p, mayli. Qizim, sumkani olib chiqing. Hozirgina kech qovatuvdim-da. Mayli, mayli, bemalol. Qiynab qo'ysa, albatta telefon qilarsiz. Xo'p, xo'p, mayli. Bo'ldi, unda yaxshi o'tiringlar. Xo'p, mayli. Yaxshi o'tiringlar, xo'p? Xo'p. To'polon qilmay o'tiringlar, xo'p? Xo'p. Xolajonni aytganini qilib. Ha, mayli, yaxshi o'tiringlar. Yaxshi, mayli. Telefon qilasiz. Mayli, yaxshi borib keling. Xo'p, rahmat. Xo'p, xo'p. Qani qizlajon, yuringlar-chi? Yuringlar. Endi tanishamizmi? Ismingiz nima ekan endi? Men ismim Hadicha. Voy, biram chiroylisim ekan, sizi kichi. Nasiba. Voy, Nasiba, yaxshi. Ukingiz qani? Xonaga ketdi. Chaqiringmi? Chaqiring, chaqiring. Behruz ke. Voy, keling. Voy, sizni ismingiz Behruzbekmi? Behruzbek. O'tiring. Ha. Men ismim Hadicha. Voy, Behruz, niyat qil. Ikkita Hadichani o'rtasida o'tiribsan. Niyat qildim. Nima niyat qildingiz, Behruzbek? Oyim tezroq kelsinlar. Oyingiz tezroq keladi. Ungacha oyingiz kelguncha men bilan o'tirasizlar. Maylimi? Birgalashib o'tiramiz. Qani, menga hamma joy ko'rsatasizmi, Hadicha? Ha. Yuringlar, qani. Qani? Oshxona qayerda? Yotoqxona qayerda? Bu tomon oshxona. Bu tomon yotoqxona. Bu yer yuvinish xonasi. Yuring, yotoqxonani ko'rsatam. Xo'p. Voy, Saodat. Ko'rgan kechirganlaring shu bo'lsin, Selim. Qash keldingmi? Yo'q, shu yerdan keta qolaylik, tez-tez. Qiynalmay yetib keldingmi O'zbekistonimizga, Selim? Charchamadingmi? Hammangizni sog'inganman. O'zimizni yurtimizga yetmaydi baribir. Opa-ye, kecha ham o'zgarmaysiz. Ha. Seni hayot sindirib qo'yibdi, Sinam. Hech qisi yo'q. 2 kunda o'zimga kelib olaman. Ha, xudo xolisi. O'g'lim yaxshimi? O'tir. Ikkinchi o'g'lim degan gapni seni og'zingdan eshitmay, xo'pmi? Tushundingmi?
Vada bergen sen menge. 27 yıl aldın kumgen sen oğluyunu. Opa, meni hakkım yok mu? Men oğlum ku, men tukkanman ku. Vay, endi esizge çüştü mü? 16 yaşızda bolanı menge taşap gitken misiz? Ketme cigarım sinim, ketme dedim. Kettiğimi çetilge? Macbur edim. Majur bu sen bulma sen kalışın kereydi Uzbekistan'da. Çetildi balayam yok idi. Mana kara, numahvallaya çüşüp yürüpsen. Men onu balamda mihir berip katta kıldım. Menge kara, eğer Cihangir'i eşitip kalsa, senden hem benden hem vazgeçedi bilesem mi? Hop yakşı opa. Leki meni onaligim. Meni farzandım ligi, esinizden çıkmasın. Kaytasan havatır ama. Men uyumgen barıp iki gün durasan uzağı bala. Nima? Keyin ketasan. Nimaga 2 kun ekan? Men o'zimga kelgunimcha siznikida turaman. Seni xishim ko'chada qoldirayotgani yo'q. Men senga uy joy qilib beraman, hamma narsa qilib beraman. Lekin o'g'limni yonida bo'lgim kelyapti. Yo, unaqasi bo'lmaydi, ketmaydi. Bu sirni go'rimga olib ketaman deb menga va'da bergansan. Shu va'dangda turasan endi. Xo'p, opa. Ketdik. Kalesan. Assalomu alaykum Sarvar aka. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Ha, yaxshi. Zaynab, kel mashinaga o'tir. Aha. Ha, tinchlikmi? Chiq-chiq, tinchlik. Nima bo'lyapti senga? Nech kundan beri g'alati bo'lib yuribsan? Shunda charchadim. Jahongir aka o'zgarib qolganlar. Menimcha Shahloni yaxshi ko'rib qoldilar shekilli. Menga umuman e'tibor ham bermayaptilar. Ayb o'zingda. Aytish kerak emas edi Sarvar akani bolasi, Sarvar akani bolasi deb. Endi men ham ularni o'ylagandim-de. Qayerdan bilaman bunaqa narsa bo'lib ketishini? Seni kim o'ylaydi? Yana necha kunchi deyman bunga bilmayman. Rashk tamom qilyapti. Qaynatam bo'lmaganlarda bir kun ham yashamasdim. Undan ko'ra uydan chiqib keta qol. Nima qilasan o'zingni asabini buzib, bolani qiynab? Rashk azobi qanchalik qiyinligini mendan so'ra. Kundoshlik azobi qanaqa qiyinligini mendan so'ra. Hammasini aytib beraman. Nega bunchalik taqdirimiz o'xshash ekan? Gapirma. Mayli, meni o'ylama. Qo'yaver, ketdik syomkaga. Hozir yana Arafat telefon qilishni boshlaydi. Unda kulib yurgin.